bomdod o'qimayotganlarni diqqatiga umringizda rizqingizda baraka yo'q ertamidan kechga tellaysizmi qiynanasizmi yana nima qilasiz o'zingiz bilasiz bomdod o'qimagandan kendin keyin hamma narsa qilsangiz ham foydasi yo'q bomdodni o'qimagandan keyin yana bir narsalar yana bir narsalar qilsangiz ham foydasi yo'q chunki bomdodda baraka baraka bomdod namozida bo'ladi kunduziman o'yganganingizdan boshlab uxlab qolguncha da'vat qilsangiz ham ertalab bomdod o'qimaganingizga barakasi bo'lmaydi birodarlar Ana o'tiravelsa bomdod to'qib olsan a borib hadis aytib mana borib oyat aytib bunga hahkam o'rgatib bunga dinni tushuntirib o'qimaysan bombdod deyish kerak ekir bombadat de. ka namoz o'qib bomdodni bomdoddan chiqishga ehson qilsa qancha oshdala 1 kilo yetadi bomdoddan chiqishga ehson qilsa yaxshi bo'lyapti hozr to'yda o'nta o'nikkita odamdan to'y o'tib ketyapti bomdoddan chiqishga bo'lyapti men xohlamasam bermaydi mana bugundan boshlab men allohni birordar <laughs> rizqini olmaslikka qas qilaman debdi sahroga chiqib yotolibdi ey xudo men seni bergan rizqingni olmayman yotib bir qancha muddat yotib qolibdi bir payt karvon kelyapti ekan u yotib qolgan karvonda kelyotgan odamlar karvon boshiga kelib suv cho'lda bir odam yotibdi ha olib kelinglar ko'tarib olib kelsa haligi qasd qilgan odam issiqdan chanqab behush bo'la yozibdi e bu o'lib qolmasin tezda unga suv beringlar debdi karvonboshi olib kelib suv beramiz desa og'zini mahkam berkitib olibdi chunki u allohni rizqini olmayman degan ochmayapti og'zini berkilib qolibdi desa karvonboshi tishini qoqib quyinglar og'ziga o'lib qolmasin debdi tishini qoqib suv quygandan keyin o'ziga ke kelib ey robbim agar beraman desang tishini sindirib bo'lsa ham berasan ekanda olloh beraman desa hech kim to'xtatolmaydi olloh